men safarga ketyapman xotin ruxsatimsiz chiqma ko'chaga xo'p bo'ladi dedi oradan, ayol jim xotirjamlik cho'kdi o'rtaga ikki kuncha o'tib oradan taqilladi darvoza sekin kim ayol so'radi undan men otangning do'stiman qizim otang betob yotibdi uyda shuni senga aytgan keldim ayol dedi titrob kuyda shifo bersin yaxshi ham bildim Bora olmayman lekin ming afsus erim ketgan ol safarga chiqma degan ko'chaga essiz Gelse sabarıp kelamız bir gel İki saat yana takıladı darvaza kattık Kim ayol dedi baralla gapirdi achchiq otam biroz og'ir ahvolda sizni so'rab kutyapti halak adaringiz axir har holda tosh emas tur sizdagi yurak ukajonim xato o'ylama chankelsin safardan paytib hech qayerga chiqma degandar shifo bersin borib qo'yaytib uka ketdi qaytib ortiga opa biroz siqildi yondi alam qildi ketolmay birga sadoqati tufayli qoldi ikki kundan keyin uch kun o'tib safardagi er qaytib keldi sog'u salomat voqeani tinglab ber der bormabsanda attang o'sha payt gapingizni yerda qoldirsam gunohidan qo'rqaman buni indamasdan bilganim qilsam qiynalaman oxirat kuni yig'lagancha uxladi ayol tushga kirdi o'lgan otasi unga kulib qo'ydida xiyol qizim yaxshi dedi hammasi bir amaling yoqib xudoga alloh menga mukofot berdi Itoat itoatgo'y bo'lgan din jannatimiz hammamiz endi qara jannat xatlarida onang ukang ering va o'zing qarindoshlar jondur barida oldimda ham yorug'dur yuzing qay holatda o'lsa ham bari jannatlarga bo'lar musharra sevintirding jon qizim mani sening otang ekanim musharra